ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligi tizimidagi prezident ijod hamda ixtisoslashtirilgan maktablarga kirish imtihonlari yakunlandi. Poytaxtimizdagi O'zekspo markaz majmuasida ijod maktablarining so'nggi bosqich kirish imtihonlari bo'lib o'tdi. Hozir shu haqda. Ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentlik tizimidagi maktablarga 2024-2025 o'quv yili uchun hujjatlar qabuli faqat onlayn shaklda amalga oshirildi. Joriy yilda agentlik tizimidagi maktablarga jami 244378 ariza kelib tushgan. Prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarga imtihonlar 27 iyundan 10 iyulgacha davom etdi. Hukumatimizning tegishli topshiriqlari asosida 56 katta sig'imli bino inshootlar hozirlik ko'rishdi. Prezident maktablarining birinchi bosqich imtihoni 7 iyulda bo'lib o'tgan bo'lsa, har bir hududdan 480 ta saralab olingan o'quvchilar ikkinchi bosqichga yo'llanma olishadi va bu imtihonlarimizni 26-27 iyul kunlarida o'tkazishimizni rejalashtirilgan. Yildan yilga ushbu maktablarimizning shaffof imtihonlariga ishonch ortib bormoqda. Bularni talabgorlarning qiziqishidan, ko'zlarida yonib turgan o'tlardan ham ko'rishimiz mumkin. Ma'lumot o'rnida ijod maktablariga qabul qilingan hujjatlar bo'yicha bir o'ringa eng yuqori ko'rsatkich Namangan viloyati, so'ng Farg'ona hamda Jizzax viloyatlari. Eng past ko'rsatkich esa Toshkent shahridagi Abdulla Qodiriy nomidagi ijod maktabiga bir o'ringa 5 ta hujjat to'g'ri kelmoqda.